viloyat kutubxonasi xodimlari tashrif buyurishgan. Ular Aziza Jumayeva, Muhabbat Rajabova, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Muhabbat opa, Aziza opa. Erta tongdan kayfiyatlar qanday? Yaxshi. Rahmat. Mana yozgi ta'tilni boshlab oldik-da, Farhod aka yuqorida aytgandek. Kutubxonada qanday kitoblar mavjud va yozgi ta'til vaqtida bolalar uni bemalol borib o'qishlari uchun qanday sharoitlar yaratilgan bugun? Marhamat, bugun kitoblar fondi, qolaversa bo'limlar haqida to'xtalib o'tsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bizning Surxondaryo viloyat bolalar kutubxonamizda 104 mingdan oshiq kitob fondimiz mavjud. Bunda bolalar adabiyotlari, badiiy adabiyotlar, shunga o'xshash fan sohasiga oid adabiyotlar mavjud. Bizda 5ta bo'lim xizmat ko'rsatadi. Yoz davomida biz 2023 yil davomida bir qancha tadbirlar rejalashtirganmiz. Bu tadbirlardan Zakovat intellektual o'yinlari, she'riyat kechalari, shoir va yozuvchilar bilan uchrashuv kechalari, shunga o'xshash bir qancha tadbirlar rejalashtirganmiz. Bunda kitob taqdimotlari o'tkazib, har birta yangi kelgan adabiyotlarni kitobxonlarga tanishtirib, ularni o'qishga tavsiya qilib bir qancha tadbirlar rejalashtirdik. Demak, bugun bolalar uchun qanday bo'limlar faoliyat yuritayapti? Bolalar uchun yosh kitobxon, yosh kichik yoshdagi bolalar bo'limi 1-sinfdan to 4-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar jamlangan, keyin 5-sinfdan 5 yoshdan 5-sinfdan 70 yoshgacha bo'lgan kitobxonlar bo'limi mavjud. Bunda kitobxonlar o'zlari kelib, o'zlari xohlagan kitoblarini tanlab olib o'qishlari mumkin. Hamda o'quv zallarimiz, axborot kutubxona texnologiyalari bo'limlari faoliyat yuritmoqda. O'sha bo'limlarda qiziqarli axborot texnologiya bo'limlariga qiziqarli ertaklar, maktab yoshiga mos bo'lgan o'yinlar tashkil qilingan. O'sha kompyuter sohasi bo'yicha o'qitish anovlari, to'garaklari tashkil qilingan. Endi shu o'rinda Aziza opa yana bir savol bermoqchiman sizga. Mana biron bir ota-ona farzandini deylik 3 oy yozgi ta'tilda 50 ta kitob o'qishini xohladi va sizlardan farzandini olib borib, masalan, deylik Maftunaxon. Maftuna davlativa uchun 50 ta kitoblar ro'yxatini shakllantirib bering va davrlashtirib bering. Mana shu vaqtda kelib, mana shu kitobni o'qib ketaversin desa, shuning imkoni bormi? Albatta, bizda imkoni bor. Bizda chunki 18 yoshgacha va 18 yoshdan yuqori bo'lgan bolajonlarimiz har doim tashrif buyurishadi. 18 yoshgacha bo'lgan o'quvchilar uchun moslashtirilgan o'sha yoshiga nisbatan shu bo'ljallangan kitoblarimiz taqsimlangan. 18 yoshdan yuqori o'zlarining sohasiga oid kitoblarimiz mavjud. O'sha kitoblarni ro'yxatini qilib beramiz. O'sha adabiyotlar deysizmi? Va bizda undan tashqari axborot resurs va texnologiyalar bo'limida o'zim uslubchi bo'lib faoliyat yuritaman. 9 mingdan ortiq resurslarimiz mavjud. Audio deysizmi, video deysizmi, elektron darsliklarimiz. Bundan tashqari o'quvchilarimiz uchun mana shu maktab yoshigacha bo'lgan o'quvchilarimiz uchun kompyuter savodxonligini o'rgatib boramiz. To'g'ri, rostda. Shunday. Hali maktabga chiqqanlar yo'q-a ular? Yo'q, ular qiziqib kelishadi ota-onalari bilan. 6 yoshdan maktab yoshigacha bo'lgan audio, video ertaklarimiz mavjud. O'shalarda kelib bemalol foydalanishlari mumkin. Albatta, bu ham yaxshi. Kimdir o'zi aslida o'qib o'rganadi, kimdir eshitib o'rganadi, kimdir ko'rib o'rganadi. Lekin eshitib o'rganish, ya'ni o'sha eshitib o'rganish ham zo'r, to'g'risi. Kitob ham o'quvchi zo'r o'qigan bo'lsa, kitobni kim o'qigan bo'lsa, matnni tushuntirib o'qigan bo'lsa, bola yana ham kitobga mehri oshib boraveradi. To'g'ri, albatta. Endi shu o'rinda Muhabbat opa, yana bir jihat muhimki, bugun ota-onalar bolalarini ko'proq kitobga band qilish kerak, to'g'rimi? Kitob bilan ularni qamrab olish kerak bo'ladi. Shunchaki nomiga kutubxonaga a'zo qilib qo'yish emas, muntazam kuzatuvini ham amalga oshirish kerak. Ota-onalar bilan, mahallalar bilan qay darajada hamkorlikni yo'lga qo'yish reja qilib turibsizlar? Avvalo ota-ona o'zi oilada kitob o'qisagina farzand ham kitob o'qiydi. Uyimizda stol ustida bitta kitob tursa, bola ham kelib o'sha kitob nima ekan deb varaqlab ko'rishi mumkin. O'sha bolalarimizni, yosh avlodimizni ko'proq oiladan boshlasak kitob o'qishga, biz o'shanda bolalarimizni ko'proq kitob o'qishga, mehr qo'yishga o'rgatamiz. Hozir biz ota-onalar bilan bir qancha tadbirlar rejalashtirganmiz.
farzandimga kitob sovg'a qilaman, anolar, kitoblar, aksiyalarni o'tkazganmiz. Keyin mana 1-iyun bolalar kunida biz ota-onalar biz mana dam olish maskanlariga chiqib, ota-onalar bilan savol-javob o'tkazishni rejalashtirganmiz. Bunda ota-onaga qanday kitob o'qigansiz? Mana bu asarni qisqacha anosini ta'riflab bering deb o'sha savollar bilan murojaat qilib, o'sha ota-onalarni kitob bilan kitob sovg'asi bilan taqdirlab, o'shalarni rejalashtirganmiz. Bundan tashqari o'quvchilarning tadbirlarimizga ota-onalarni mahalladan, mahalla faxriylarini ko'proq tadbirlarimizga chaqirib, mana shu tadbirlar birgalikda o'tkazib kelmoqdamiz. To'g'ri, albatta. Chunki oilada kitobxonlik muhiti bo'lsa, ya'ni ota-ona kitobga qay darajada mehr qo'ygan bo'lsa, farzandlar ham o'sha ruhda tarbiyalanadi. Endi tasavvur qiling, masalan, sevimli serialimiz bor, sevimli ko'rsatuvimiz bor, yoki sevimli dasturimiz bor-da, uni tomosha qilamiz, farzandlar ham qo'shilib tomosha qilishadi. Yoshiga to'g'ri kelsa kelmasa-da, lekin ota-ona har narsadan ortib ozroq kitob mutolaa qilsin. Har kuni ko'rsin, ota kitob o'qiyotganini, ona kitob o'qiyotganini farzand ham o'qiydi-da. Yaqinda bir o'qituvchi bilan suhbatlashib qoldim. Yevropa bilan bizni bugun katta farqimiz bor. Bizda YouTube tomonimiz kattaroq. Chunki men Yevropada ishlaydigan, o'qiydigan ko'plab insonlarni taniyman. Ular bilan fikrlashganimizda bugun bizda ma'naviy muhit ustunligi bilan ajralib turibmiz. Chunki biz hamisha avlodlarimizni kitobga mehr qo'ydiramiz. Va bor e'tiborimizni beramiz. Kerak bo'lsa moddiy rag'batlantiramiz. Yevropada erkinlik, xohlasa o'qiydi, xohlasa o'qimaydi. Bizda ham xohish bor, lekin o'sha xohishni kitob tomon buramiz degan bir fikrni aytiladi. Va bu fikr qaysidir ma'noda to'g'ri ham. Chunki qarang, mafkuraviy poligonlar bugun kuchli bo'lgan vaqtda. Globallashuv kuchli bo'lgan. Har qanday ta'sir bor vaqtda insonga yaxshi yo'l ko'rsata oluvchi bu nima? Kitob. To'g'rimi? Ayzapa o'zi aslida kitobni masalan yod olishimiz shart emas. Kitob o'qituvchi, o'rgatuvchi. Nima to'g'ri va nima noto'g'ri ekanligini xulosa qilishimizga chorlaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Siz o'zingiz qanday mavzudagi kitoblarni ko'proq mutolaa qilasiz? Men ko'proq adabiy kitoblarni yaxshi ko'raman. Shoir, yozuvchilarning kitoblarini.